Haligi dadajon, shu desangiz uyimizga yana bitta odam yetishmayapti. Jim bo'lar ekansiz. Safimizni yana bittaga kengaytirsak yaxshi bo'lardi. Dada, bugun do'stlaringiz keladi, mana shu yerda shashlik qilib beraman o'zim. Mana shu jiltir. O'zicha aslida do'st degani kelib ketguvchidir. To'ppa-to'g'ri. Dadajonga har doim yonlarda turadigan, yolg'izliklarni sezdirmaydigan hamroh kerak, to'g'rimi dadajon? Oy. Dadajon, shu desangiz biz o'g'lingizlar bilan maslahatlashib, Qachon sen bilan maslahatlashdik? Iltimos, shu bilan maslahat qilmang. Mana shu bilan maslahat qilmang, iltimos. xullas sizni Dada, choyxonaga boraylik. Bugun men ham bormoqchiman. O'chir o'zingni. Buncha ko'p gapirasan. Biror marta sendan yaxshi fikr chiqmagan. Siz o'g'lingizman-da. O'chir o'zingni, keling gapiramiz. O'zi faqat shu gapiryapti-ku. To'ppa-to'g'ri. Mayli, ma'noli gapiradi. Keling, gapiring. xullas o'g'lingizlar bilan maslahatlashib sizni